Qiynalganda ichingni birovga dardingni aytging keladi. Ichingni birovga dardingni yoysang, ichingdagini aytsang, bo'shaganday bo'lasan. Ha? Lekin u odam kim ekanini bilmaysan. Mumkin sening aytayotgan ichingni yoyib, dardingni aytayotgan kishi seni ustingdan kulib, ajab bo'pti-da deb o'tirgan birov chiqadi. Mumkin sening o'sha qiynalganingdan xursand bo'lib o'tirgan kishi chiqadi. Unda bo'lmagan taqdirda ham eng yaqin do'sting bo'lsa ham senga hech narsani foyda bera olmaydi. Faqat seni eshitishdan boshqaga o'tmaydi. Ammo sen ichingdagi dardingni jaynamozga kelib 2 rakat namoz o'qib, peshonani sajdaga qo'yib, butun dardingni Allohga daston qilgin. Alloh seni eshitadi va sening dardingni Alloh yechadi, qabul qiladi-da. Qay biri ortiq? Birovlarga borib dardimizni aytgan ortiqmi yo Allohga aytganimiz ortiq?